Demek 9. misalın işlerinde devam edemiz. 9. misalda a tekstik Demek a tekstik Kandaydır a tekstik mesela yani, yerini tasavvur kılaylı tekstik de Bunu kesip ötmeydigen a bu tek a bu kesmeyken Demek Aha bu kesme A va hmm. ab kesma demak to'qqizga teng ekan agar kesmaning uchlaridan a tekislikka a tekislik mana shu a tekislik va shuni shungacha mana shungacha davom ettirdik tekislikkacha davom ettirdik demak uchlaridan tekislikkacha davom ettirdi va bu yer a 1 b 1 demak a va a 1 imiz 7 ga teng B dan b 1 gacha 11 ga teng va endi biz bu yerdan endi bu yer tengligi kelib chiqadi bu yer teng bo'lib qoldi demak bu yer ham 7 agar o'n birdan yettini olib tashlaydigan bo'lsak to'rt qoladi va to'rt bu yer kelib chiqadi umumiysi o'n birni tashkil qiladi va bizdan a b kesmada yotuvchi to'g'ri chiziq alfa a tekislik bilan tashkil qiladigan burchakning sinusini so'rayapti ya'ni bizda mana shu burchakni so'ryapti tekislik a tekislik a b kesmada e, orasida yotuvchi e, burchakning sinusini so'rayapti mana shu burchakni bunday chizib qo'yadigan bo'lsam bu yerning sinusi bo'lsa burchak qarshisidagi katetni gipotenuzaga nisbat hisoblanadi sinuslar. Sinuslarning qoidasiga binoan va demak biz burchak qarshisida katetning gipotenuzaga nisbat demak sinus alfamiz nimaga teng to'rt 9 to'qqizga teng ekan bu esa e variantda berilgan ekan